Assalomu alaykum, hurmatli studentlar. Men Gafurova Saida Gafurovna, Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti Farmakologiya va Klinik Farmakologiya kafedrasining assistenti. Bugungi mavzu, ma'ruzaning mavzusi psixotrop vositalar. Men bu mavzuda sizga quyidagicha reja tuzganman. Ma'ruza rejasi: birinchisi, psixotrop vositalar to'g'risida tushuncha beraman. Ikkinchidan, psixotrop vositalarning tasnifi. Uchinchidan, neyroleptiklar kimyoviy tuzilishiga ko'ra klassifikatsiyasi. Keyingisi, neyroleptiklarning farmakodinamikasi va ishlatilishi. Keyingi, neyroleptiklarning nojo'ya ta'sirlari va ularni bartaraf etish yo'llari. Keyingi mavzu, trankvilizatorlarning ta'sir mexanizmi preparatlari va trankvilizatorlarning ishlatilishi va nojo'ya ta'sirlari. Psixotrop vositalar bu odamning ruhiyatiga ta'sir qilib, ruhiy kasalliklar paytida bo'ladigan gallyutsinatsiya, alahsirash, tajovuzkorlik kabi simptomlarni bartaraf etuvchi vositalar bo'lib hisoblanadi. Psixotrop vositalar ta'siriga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi, markaziy asab sistemasini faoliyatini pasaytiruvchi vositalar. Bularga kiradi neyroleptiklar yoki antipsixotik vositalar ham deyiladi. Ikkinchisi, trankvilizatorlar, boshqacha anksiolitiklar, ataraktiklar deb ham aytiladi. Uchinchisi, sedativ vositalar, ya'ni tinchlantiruvchi vositalar. Va to'rtinchisi, normotimiklar, timoleptiklar, timoanaleptiklar ham deyiladi. Ikkinchisi, markaziy asab sistemani stimullovchi vositalar. Bularga kiradi birinchisi, depressiyaga qarshi vositalar yoki antidepressantlar deyiladi. Ikkinchisi, psixomotor stimulyatorlar, qisqacha psixostimulyatorlar. Uchinchisi, nootrop vositalar va to'rtinchisi, adaptogenlar. Yana bu guruhga psixotomimetiklar, psixodisleptiklarni ham kiritish mumkin. Neyroleptiklar ta'sir mexanizmiga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'linadi. Birinchi, fenotiazin unumlari. Bunga kiradi aminazin, triftazin, etapirazin, tioridazin. Ikkinchi guruh, tioksanten unumlari. Bunga kiradi xlor protiksen. Uchinchisi, butirofenon unumlari. Bunga kiradi galoperidol, droperidol. Törtüncisi, piperazin, dibenzodiazepin unumlari. Bunga kiradi klozapin. Va beşincisi, indol unumlari. Yoki rauvolfi alkaloidlari. Bunga kiradi rezerpin, hamda sulpirid. Neyroleptiklar yana İki grupa bölünedi. Birinci grup ne? Tipik neyroleptikler deyiladi. Bularga kiradi fenotiazin, tioksanten, butirofenon unumları. Bular ekstra piramid buzilişler çakıradı. Yani parkinsonizmga xos belgilerini keltirip çıkaradı. İkinci grup ise atipik neyroleptikler deyiladi. Bularga indol unumları ve benzatid unumları. Bunday nojo'ya ta'sirlarni ba'zan keltirib chiqaradi, lekin asosan parkinsonizmga xos belgilar juda kam uchraydi. Neyroleptiklar birinchi marta 1951-yilda aminazin sintezlangandan keyin ruhiy kasalliklarni davolashda tub o'zgarish bo'ldi. Chunki shungacha bemorlarni davolash uchun spesifik preparat yo'q edi. Aminazin ishlatilishi natijasida ruhiy kasalliklarni davolashda ijobiy o'zgarishlar kuzatildi.
aminazin sintez kılınganiga kadar ruhi kasalliklarni davolashda insulin va elektroshoklar bazan esa lobotomiya qilingan, ya'ni miyaning bir bo'lagi olib tashlangan. Neroleptiklarni ta'sir mexanizmiga kelganimizda bular markaziy dopaminergik, D2, noradrenergik, serotoninergik, GABAergik, xolinergik reseptorlarga ta'sir qiladi va ular faoliyatini pasaytiradi. Neroleptiklarning xossalaridan eng asosiysi bu psixozga qarshi ta'sir, ya'ni antipsixotik ta'sir. Psixoz paytida bo'ladigan simptomlarni gallyutsinatsiyalar, alahsirash, affektiv buzilishlarni bartaraf etadi hamda tajovuzkorlikni kamaytiradi. Es-hush organizm o'zgarmagan holda psixoz gallyutsinatsiyalarni bartaraf etadi. Neroleptiklarning psixozga qarshi ta'sirini qo'llanishi tibbiyot amaliyotida. Birinchi navbatda psixozlarni davolash, ularning turlari: shizofreniya, maniakal depressiv psixoz, alkogol psixozi, senil psixoz, reaktiv psixoz va turli etiologiyadagi psixomotor qo'zg'alishlarni bartaraf etadi. Neroleptiklarning ruhiy faoliyatiga ta'siri: birinchisi, psixosedativ xossaga ega bo'lgan preparatlar. Bular psixomotor apatiya holatini yuzaga keltiradi. Ya'ni harakat aktivligi, his tuyg'ular va kuch g'ayratni pasaytiradi. Bularga kiradi aminazin, klozapin, boshqacha nomi Liponex, xlorprotiksen, galoperidol va droperidol. Bularning ishlatilishi juda qo'zg'alish bilan kechadigan psixozlarni davolashda. Buni ishlatishga qarshi ko'rsatmalar: depressiya holati, beholik, apato-abulik sindrom va karaxlik bilan kechadigan psixozlarni davolashda bularni qo'llab bo'lmaydi. Neroleptiklarning ruhiy holatga quyidagi ta'siri: psixosedativ ta'sirga ega bo'lmagan vositalar, ya'ni bular harakatni va mimikani aktivlashtiradi, motorikani stimullaydi, kayfiyatni ham yaxshilaydi. Bu preparatlarga triftazin, etaperazin, moditen, mejaptil kabi preparatlar qo'llaniladi. Bular quyidagi hollarda ishlatiladi. Ya'ni psixomotor faoliyat pasayishi bilan kechadigan psixozlarda, apato-abulik va karaxlik holatlarida bu preparatlar ishlatiladi. Bu preparatlarning ishlatilishiga qarshi ko'rsatma: affektiv buzilishlar, maniya holati, ya'ni o'ta patologik quvnoqlik, maniya bo'ladi. Psixomotor qo'zg'alishlar. Neroleptiklarning boshqa xossalari va ishlatilishiga ko'rsatmalar quyidagilar bo'lib hisoblanadi. Birinchidan, psixosedativ xossaga ega bo'lgan preparatlar. Bularga kiradi narkotik va non-narkotik analgetiklar, narkoz uchun vositalar, mahalliy anesteziyalovchi vositalar, ayniqsa neyrolepti analgeziyada birgalikda qo'llaniladi. Undan tashqari, qusishga qarshi xossasi ham bor. Bularni bu markaz bilan bog'liq bo'lgan qusishlarni bartaraf etadi. Ya'ni miya o'smalari, nur va ximiya terapiyasi, ichak tutilishi, yurak glikozidlari bilan zaharlanish, apomorfin hamda homiladorlik qusishlarida qo'llaniladi. Keyingisi, tana haroratini bular pasaytiradi. Normal temperaturani 1-1.5 gradusgacha pasaytiradi. Shuning uchun bular gipertermiyada ishlatiladi. Sun'iy gibernatsiyada, ya'ni tanani sun'iy yo'l bilan sovutishda, jarrohlik amaliyotlarida, yirik operatsiyalarda qon oqishini kamaytirish uchun qo'llaniladi. Keyingisi,
kon bosimini pasaytiradi, ya'ni gipotenziv xossasi bor. Bu xossasi uning adreno bloklovchi xossasi jihatidan kuzatiladi. Bu ayniqsa aminazin droperidolga xos xususiyat bo'lib, gipertonik krizlar va o'pka shishida ishlatiladi. Neyroleptiklar juda ko'p nojo'ya ta'sirlar chaqiradi. Bulardan ekstrapiramid buzilishlar, mushaklar tonusining oshishi, kam harakatchanlik, qo'llar, til, pastki jag', bosh va mushaklar talvasasi, talvasalik qisqarishi hamda vegetativ krizlar kuzatilishi mumkin. Davolash uchun sikladol, levodopa ishlatib bo'lmaydi bu holda. Asosan sikladol ishlatiladi. Ya'ni bular yana bo'lishi mumkin ortostatik kollaps, burun orqali nafas olishning qiyinlashuvi, gipostatik aspiratsion pnevmoniya, yana dispeptik o'zgarishlar, anoreksiya, tam bilishning o'zgarishi. Bundan tashqari qorin sohasida og'riq, qabziyat, bundan tashqari jigarning jarohatlanishi, xolestazlar kuzatiladi ko'pincha. Granulocitopeniya, ayniqsa klozapin preparati bu holatni ko'p chaqiradi. Shuning uchun klozapin qo'llanilganda qon tarkibini tekshirib turish kerak bo'ladi. Bundan tashqari giperglikemiya, dismenoreya, galaktoreya, gipotireoz, ginekomastiya, impotensiya holatlarini ham keltirib chiqaradi. Aminazinda ta'sirlovchi xossa kuchli bo'ladi. Shuning uchun ham aminazin bilan ishlaydigan shaxslarda ko'pincha kontakt dermatit rivojlanadi. Keyingi mavzuimiz trankvilizatorlar. Trankvilizatorlarni anksiolitiklar deyiladi. Bular juda markaziy asab sistemasiga tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Bularga kiradi benzodiazepin reseptorlarining agonistlari. Bu guruhga benzodiazepin unumlari kiradi. Klozepid, sibazon, fenazepam, gidazepam. Keyingisi serotonin reseptorlari agonisti. Bunga kiradi buspiron va uchinchisi boshqa ta'sir mexanizmiga ega bo'lgan vositalar. Bularga kiradi difenilmetan unumi, amizil yoki markaziy qo'llana blokatorlik xossasiga ega bu va ikkinchisi propandiol unumi, meprotan. Trankvilizatorlar quyidagi xossalarga ega. Birinchisi anksiolitik xossasi, ya'ni vahima, qo'rquv, agressivlik va ta'sirchanlikni bartaraf etib, tinchlik, befarqlik, harakat aktivligini kamaytiradi hamda bartaraf etadi. Ikkinchi ta'siri gipnotik, uxlatuvchi ta'sir. Uchinchi ta'sir mushaklarni bo'shashtiruvchi ta'sir. Bu markaz bilan bog'liq bo'lgan mushakni bo'shashtiradi, ya'ni miyo relaksatsiya qiladi. Va keyingi ta'siri bu talvasaga qarshi ta'siri bo'lib hisoblanadi. Trankvilizatorlar tibbiyot amaliyotida hozirgi kunda juda keng qo'llaniladigan vositalar bo'lib hisoblanadi. Uyqu buzilishlarida, nevroz, nevrotik holatlarda, nevrosteniyalarni davolashda juda samarali vosita bo'lib hisoblanadi. Ular ta'sir davomliligiga ko'ra quyidagicha bo'linadi. Birinchisi uzoq muddat ta'sir qiluvchi preparatlar. Bunga kiradi diazepam yoki sibazon, keyingi preparat fenazepam hamda klozepid. O'rta muddat ta'sir qiluvchi preparatlarga lorazepam, alprazolam va qisqa muddat ta'sir qiluvchi preparatlarga midazolam kiradi.
kunduzgi trankvilizatorlar, yani uxlatuvchi gipnotik ta'siri kam bo'lgan moddalarga gidazepam, mezapam, rudotel deyiladi boshqacha, grandaksin, trioksazin va buspironlar kiradi. Bu moddalar kunduzgi preparatlar asosan kasbi diqqat e'tibor talab qiladigan bemorlarga buyuriladi. Trankvilizatorlar quyidagi hollarda qo'llaniladi. Anksiolitik ta'siri. Qo'rquv va vahima kuchli bo'lgan, uyqusizlik bo'lgan vaqtlarda bu preparatlar ko'proq qo'llaniladi. Asab bilan bog'liq bo'lgan yurak va bosh og'rig'i, boshqa a'zolar nevrozlarida ishlatiladi. Bundan tashqari narkomanlar va alkogoliklar abstinensiyasida ishlatiladi. Va keyingisi diencefal sindromni davolashda qo'llaniladi. Trankvilizatorlar psixoz paytida bo'ladigan simptomlarni bartaraf etolmaydi. Trankvilizatorlarni gipnotik xossaga ega bo'lganlari fiziologik uyquga yaqin juda osoyishta tinch uyquni chaqiruvchi preparatlarga kiradi. Nitrazepam, diazepam, fenazepam, klozapet. Markaziy asab sistemasini susaytiruvchi ataralgik maqsadda ishlatiladigan vositalarga sibazon va midozolam kiradi. Trankvilizatorlar yana quyidagi hollarda ishlatiladi. Talvasaga qarshi va mushaklarni bo'shashtiruvchi ta'sir. Markaziy asab sistemasi tizimlarini susaytiradi. Polisinaptik spinal reflekslarni tormozlaydi. Bosh miyada esa benzodiazepin retseptorlarini falajlaydi. Benzodiazepin retseptorlarini falajlaydi. Gam ergik sistemini esa qo'zg'atadi. Bularga sibazon, fenazepam kiradi. Keyingisi turli etiologiyaga ega talvasalarda. Masalan, epileptik status, stalbnyak, talvasa chaqiruvchi toksik moddalar bilan zaharlanish. Bunda sibazon venaga yoki mushakka 0,5%li 2-4 ml'dan eritmasi vena ichiga yuboriladi. Maksimal sutkalik doza 14 ml'dan oshmasligi kerak. Mushaklarni bo'shashtiruvchi xossasi borligi uchun quyidagi hollarda qo'llaniladi. Radikulit, artrit, miyozitlarni, bursitlarni davolashda mushak tarangligini kamaytirish uchun ishlatiladi. Trankvilizatorlarning hozirgi paytda antagonisti aniqlangan bu preparatga flumazenil antraksat kiradi. Trankvilizatorlar juda keng ishlatiladi va juda ko'p nojo'ya ta'sirlar chaqiradi. Birinchidan ruhiy va jismoniy qaramlik. Buni oldini olish uchun, ya'ni ruhiy va jismoniy qaramlik rivojlanmasligi uchun, profilaktikasi uchun quyidagilarga rioya qilish kerak bo'ladi. Birinchidan, davolash davomliligi 2 oydan oshmasligi kerak. Va ikkinchidan qayta davolanish 3 haftadan oldin boshlamaslik kerak. Bundan tashqari uyquchanlik, kalovlanish, qaraqlik kabi hollar ham kuzatiladi. Hushyorlikni talab qiladigan kasbdagi shaxslarga trankvilizatorlarni ambulatoriy sharoitda buyurish man qilinadi. Qo'zg'aluvchanlik, uyqusizlik, hushdan ketish, libidoning pasayishi, hayz ko'rish sikllarining buzilishi. Bundan tashqari, siydik tutolmaslik, defekatsiya, ataksiya, dizartriya, ya'ni nutqning buzilishi. Kabi hollarda ishlatilmaydi va ko'p ishlatilganda shunday nojo'ya
ta'sirlar kuzatiladi. Dozasi oshganda esa o'tkir zaharlanish bo'ladi. Tranquilizatorlarni ichim spirtli ichimliklar bilan birgalikda kombinirlab ichish mutlaqo taqiqlangan. Shu bilan bugungi ma'ruzamizni tugatdik. E'tiboringiz uchun rahmat.